Usta bola, qani, kelinglar, qani. Mana shu aytgan uchastka, mana fundament quyilgan, bloklar terib, ustini yopish kerak bu yerda. Ustabon, nima deysiz? Biza ustami, bu ustami? Ha, bilamiz, aytding-ku. Ya, endi bir aytib o'tdim-da. Ayt bunga choy poy olib Choy kelsa. choy ichish kerak, aka. Choyni ichib boshlaymiz ishni. Boshlamasdan turib choy ichasizlarmi? Ha, choyni ichib keyin ishlaymizda. Bo'ldi, bo'ldi. Qanaqa? Azamat. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ha, ya, choy qiladi, keling. Qanaqa choy olib kelaman? Choyga, aka, 2 kilo oqqan bilan 7 ta non olib kelasiz. Ha. Kelan, kelan. Chapchak non yeymiz biz. Bo'ldi, bo'ldi, olib kelamiz hozir. Sizlar boshlaringlar. Olib keling, давай. Bo'ldi, boshlaringlar. Azamat. Au. Yomon ko'p ish, ha, nima qilamiz, ey? Ustabon, o'z blok terishni bilasizmi? O'rganamiz-da, ye. Asta o'rganamiz. Boshladik bo'lmasa. Mana qara, Azamat. Ha. Beloy teronimiz yiqilmay ekanmi? Ha, shuncha tergan joyimiz yiqilmadi, bu ham yiqilmasa kerak. Olamiz. Bu kechki обед gacha bitirib ketamiz, uka. Pulni beray ekanmi? Ay, usta bola, hormali. Yaxshi ketibdimi? Sizlarga bir rajja pajja olib turasiz degan narsa yo'qmi? Bora, ishlamayapman. Ya bo'ldi, hazillashdim, qaytingiz. 20 yildan beri shu ishga ishlayman. Ye, ko'zim rajja bo'lib ketgan, ye. Ye. Ko'zim nima, qirg'ini ko'zi nima? Qo'ysang ishla. Usta, adashim. Bunaqa qilmas, bu Azamat. Aka, borib turing, xalaqit bermang bizga, o'zimiz bilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Choy poy kerakmi? Choy poy. Yo'q, обед ni tayyorlang, обед ni. Обед tayyor. Choy. Bo'ldi, bo'ldi, hozir qaytaman. Ha, yoqqa ko'k choy damlasin. Meva cheva olib kel, qurt qarz olib kel mana bu yoqqa. O'rgatadi. Ha. Azamat, mana buni qanaqa qo'ysak to'g'ri chiqadi? Dush qiling, dush. Обед. Bugun yeymizmi, yo'qmi? O'zi hozir choy ichdik-ku, hali soat 10 bo'ldi. Обед ga bor hali. Shuncha ish turibdi. Ish ham ko'p-da. O, aytganda sen olib kelishib. Qornini ochib yuraveraydi. Hozir. O, молодец, quy, tez quy, egasi ko'rib qolmasin. Ko'proq, ko'proq. Chiki chiki baba. Azamat. Ha. Hozir uyni egasi nimaga ketyapsizlar desa, sen ayt. Mazzamiz bo'lmayapti. Просто mazzamiz bo'lmayapti. Ha, ichganimizda aytma. Ertaga davom etamiz. Ketdik. Yana bitta aytaman. Qayerga ketyapsizlar desa, usta bobo bilan mazzamiz yo'q. Ha, usta Deysan. bobo bilan mazzamiz yo'q. Nima deysan? Usta bobo bilan mazzamiz yo'q. Usta bola, qayerga ketyapsizlar? Mazzalaring bo'lmabdimi? Yo'q, biza usta bobo bilan ichdik. To'g'rimi, usta bobo? To'ppa to'g'ri. Shobitga ham.